И adasi, qarang, mana bu odamga yordam berib keting, benzin so'rayaptilar shekilli. Assalomu alaykum, aka. Benziningiz yonmoqda? Bor, bor benzinim, hozir beraman, aka. Rahmat, aka. Bir soatdan beri turibman. Shuncha mashina o'tdi, bittasi ham yordam bermadi. Rahmat. Yaxshi kunlaringizda qaytaring. Yaxshi kunlarimda deng, aka. Qiziq bo'ldi-yu, man toshkentlik bo'lsam, siz Denovdan bo'lsangiz, qachon bir qaytarishingizni kutaman deb endi yashab yurar ekanman-da. Undan ko'ra duo qilib qo'ying, aka. Gaplashamiz, sog' bo'ling. Aka, yer dumaloq. Ko'rishamiz. San bilan qayerda ham ko'rishardim. Adasi, yo'l bo'yi hech narsa olib bermadingiz, qornim ochib ketdi. Qarang, mana bu yerda o'zbegim lavash bor ekan, ovqatlanib olaylik. Fast food yeysanmi? Yaxshiroq joyga boramiz. Yo'q, fast food yegim kelyapti, yaxshi-ku, kirib ko'raylik. E, jonga tegdi, boring, yegulilaring. Bo'laqa, tez tez. 8 soat ketish kerak hali. San mana bu yoqqa o'tira qol, anta bolalar bor ekan. Man bu yoqda o'tiraman. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Bugun sizlarni girgittoninglarman. Mana menyu. Nima zakaz berasizlar? Girgittonga alohida 5 lekin. Bora, nima yeysan? Tez tez tanla. Manga bitta обычный lavash, keyin fri. Sizchi? Manga o'zbegim burger bilan, manga ham bitta fri, hop? Xo'p, hozir 5 daqiqada olib kelib beraman. Mana bu frilar. Mana bu lavashingiz. Mana burgeringiz. Rahmat. Mana bu polvon kishi ekan. A, ularmi? Xo'jayinimizlar. Damaschimi? Ha? Adasi, go'shtlari ham zo'r ekan, manga yoqdi. O'zi go'sht makon turgan bo'lsang Surxondaryoda. Ba'zi bir joylarga o'xshab muzlatilgan go'shtdan qilishmas ekan. Ol. Yaxshi o'tirdinglarmi? Burgerlarimiz yoqdimi? Da, bizga yoqdi. Счёт imiz nechi pul bo'pti? Sizlarning счёт inglar 2 soat oldin to'langan ekan. Kim ekan u bizning счёт imizni to'lagan odam? Boyagi damaschi boshlig'imiz. Ha, aytgancha, yer dumaloq deb aytib ketdingiz. Mana qarang, nima, u odam tanishingizmi? Nimaga bizdan счёт yopadi? E, boya benzin tashlab ketdimi bittasiga? Ha. O'sha счёт xo'jayini ekan. Dunyoni qizuvligini qara. O'rtoqlar, bu dunyo qaytar dunyo. Yaxshilik qilishdan to'xtamasdan harakatni bosaveramiz. Agar video sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, layk bosib tarqatib qo'yish esdan chiqmasin. O'zbegim lavashi taklif qilib qolamiz. Joninglar sog' bo'lsin, umringlar uzoq bo'lsin. Surxondaryoliklar, bitta поддержка ni buzib yuboramiz. Denov qani, bitta ko'ringlarchi.